Mjolnirni kimlar ko'tara oladi? Ha, kinolarda uni kimlar ko'targanini ko'rganmiz. Ammo komikslarda-chi? Kinolarda uni yana kimlar ko'tara oladi? Salom berdik, qadrli do'stlar. Sizlar bilan Farzidga. Bugungi dasturimizda Mjolnirni kimlar ko'tara olishi haqida bilib olasiz. Dastlab Mjolnirni kino olamida kimlar ko'targanini ko'rib chiqamiz. Keyin esa komikslarda kimlar ko'tara olganini. Eng asosiysi esa video so'ngida DC qahramonlaridan kimlar ko'tara olganini bilib olasiz. Bu dubulg'ani qo'liga olgan unga loyiq deb sanaladi. Torning qudrati unga o'tadi. Eng boshidan boshlasak. Mjolnir koinotdagi eng noyob metal. Urudan yasalgan. Mjolnir aslida Hela uchun yaratilgan. Tordan oldin Mjolnirni Hela ishlatgan. Bolg'ani Odin sehrlamasidan oldin uni hamma ko'tara olardi. Odin Mjolnirni sehrlaganidan keyin uni faqat munosiblar ko'tara oladigan bo'ladi. O'shandan keyin uni juda ko'pchilik ko'tarishga harakat qiladi. Loki, Hulk, umuman barcha qasoschilar Mjolnirni ko'tarishga harakat qilishgan. Ammo Kapdan boshqa hech kim uni hatto qimirlata olmagan. Akuka Russo'larning so'zlariga ko'ra, Kap har doim Mjolnirga munosib bo'lgan. Ammo Ultron davrida Thorni hurmat qilgan uchungina uni ko'tarmagan. Meni shaxsiy fikrim boshqacha. Rogers u paytda Mjolnirga munosib bo'lmagan. Chunki u o'sha paytda Baki Tonyning ota-onasini o'ldirganini bilardi. Va yana u o'zboshimcha va manman edi. U tufayli jamoa ikkiga ajralib ketdi. U buni bilardi. Qilayotgan ishlari noto'g'ri ekanligini ham. Ha, boshdan oyoq odamga cho'milgan Kapitan Amerika. Qayd qilardim u, tuzilmam yo'l qo'ymaydi-da. Tanis barmoq chertganidan keyingi 5 yilda Kap o'z xatolarini tushunib yetadi. Ular uchun afsuslanadi va qilayotgan ishlarga astoydil kirishadi. U Mjolnirga chinakamiga munosib. Ishonardim. Undan keyin Vision Mjolnirni osongina ko'tara olgan. Bunga ikkita sabab bor. Birinchidan Visionda qalb toshi bor. Ikkinchidan esa Android robotlar va istalgan texnika Mjolnirni ko'tara oladi. Agar uringanida Ultron ham Mjolnirni ko'tara olishi mumkin edi. Ular ko'targani bilan Mjolnirni boshqara olishmaydi. Undan tashqari Odin, Odinning otasi Bor, ular ham Mjolnirni ko'tara olishadi. Hela Ha, boya aytganimdek, Mjolnir aslida Hela uchun yasalgan. Tordan oldin uni Hela ishlatgan. Hela qiyinchiliklarsiz Mjolnirni parchalab tashladi. Chunki Hela Tordan anchagina kuchli. Bunday bo'lishi mumkinmas. Men uchun mumkinmas narsaning o'zi yo'q. Endi esa Thor 4 filmida Jane Foster Mjolnirni ko'taradi. Bu rasmiy xabar. Agar Thor 4 filmi haqida batafsil bilishni xohlasangiz, Thor 4 filmi haqidagi videoni ko'ring. Endi esa to'g'ridan to'g'ri komikslarga yuzlansak. Komikslarda Mjolnirni ko'targan va ko'tarishga uringanlar soni anchagina ko'p. Mjolnir juda aqlli qurol. U ilm-fanga yoki kuchga bo'ysunmaydi. Keling toshdan boshlasak. Ha, Ben ham uni ko'tarishga harakat qilgan. U yaxshigina jismoniy kuchga ega va juda mehribon inson. Ammo u Mjolnirni ko'tara olmaydi. Undan keyin Doktor Doom. Doom har doim Asgard qurollarini o'zlashtirishga harakat qilgan. Unda Mjolnirni ko'tarish uchun kuch-qudrat yetarli edi. Doom hatto Mjolnirni ko'tarish uchun katta kuch sarflaydi. Ammo bu ham Mjolnirni ko'tarish uchun yetarli emas edi. Juggernaut ham Mjolnirni ko'tarmoqchi bo'ladi. U nimaga bolg'ani ko'tara olmaganligiga hayron qoladi. Chunki Juggernaut bolg'a haqida hech nima bilmas edi. Geperion Mjolnirni ko'tara olmagan, ammo uning zarbalarini bemalol qaytargan. Geperion Marveldagi Superman analogi. Hatto Kumush Surfer ham Mjolnirni ko'tarmoqchi bo'lgan. U bor kosmik kuchidan foydalanadi, lekin ko'tara olmaydi. Hulk. To'g'ri, Hulk Mjolnirni ko'tara olmagan. Bu yerda aqlli Hulk haqida gap ketadi. Komikslarning qaysidir sonlarida Hulk ham ma'lum muddatga Mjolnirni ko'targan. Agar bolg'ani fizika qonunlari bilan aldab bo'lmasa, balki sehr jodoo bilan aldab bo'lar. Nega endi yo'q? Masalan, Doktor Strange shunday qilgan. Strange shaxsan uni ko'tarishga urinmagan, ammo sehr yordamida uni tortib olgan. Keling endi Mjolnirni chinakam kimlar ko'tara olgani haqida gaplashsak. Deadpool
Deadpool komikslarda shunaqangi hazilkash qahramonki, u hatto ayyorlik ma'budi bo'lgan Lokini ham alday olgan. U Lokini o'zini uning o'g'li ekanligiga ishontirgan. Deadpool Mjolnirni ko'targanidan keyin ko'ngliga kelgan ishni qiladi. U hatto Michael Jackson bilan ham uchrashadi. Loki har doim ham yovuz qahramon bo'lmagan. Parallel olamda Loki Mjolnirga munosib bo'lgan. Agar siz Thor haqida ko'proq ma'lumot bilsangiz, uning ashaddiy dushmani va uning eng yaqin do'sti Beta Bill Ray haqida bilasiz. U hech qanday shubhalarsiz Mjolnirga loyiq, chunki u sof qalb va to'g'ri fikr egasi edi. Magneto. Ultimate komikslarida Magneto ham Mjolnirni ko'taradi va uning yordamida farzandlari Wanda va Peter uchun qasos oladi. Ammo asosiy olamda uni ko'tara olmaydi. Kapitan Amerika. Menimcha bunga endi hech qanday izoh berishning hojati yo'q. Kep kinoda ham komikslarda ham Mjolnirni ko'taradi. Marvel Universe Adventures komikslarida o'rgimchak odam Mjolnirni nafaqat ko'taradi, balki biroz muddat Thorning kuchi bilan yuradi. Trok. Ha, Marvelda qurbaqa qahramon ham bor. U aslida inson. U jodugarni g'azablantirgan. Jodugar esa uni sehrlab qo'ygan. Trok mehribon qurbaqa, shuning uchun ham u Mjolnirga munosib bo'ladi. Natasha. Natasha o'zining qora tarixiga qaramay Mjolnirga munosib edi. U Thor o'lgan paytda Mjolnirni ko'targan va uning ko'rinishi shu zahotiyoq o'zgargan. Tony Stark. Komikslarda Tony ham Mjolnirga qalban munosib bo'lgan. Keling endi boshqa olam krossoverlarga o'tsak. DC olamida uni Superman ko'tara olmagan. Va Superman Mjolnirni ko'taraman deb hatto kiyimlari yirtilib ketgan. Faqatgina Thorning ruxsati bilangina bolg'ani ko'targan. Ammo chinakamiga emas. Lekin mo'jiza yo'l chinakamiga ko'targan. Axir Thor ham, Diana ham ma'budlarning farzandi. Diana oq ko'ngil, shuning uchun ham Diana Mjolnirni ko'tara oladi. Mjolnirni boshqalar ham ko'targan. Boshqa olamlarda va boshqa koinotlarda. Do'stlar, bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Agar video yoqgan bo'lsa, like bosing va eng asosiysi bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.